Ro'yxatdan o'tib, sarmoyasiz 50 dollar daromad topish mumkinmi? Assalomu alaykum, bizni doimiy ravishda kuzatib boruvchi kanalim obunachilari va bo'lajak obunachilarim. Bugungi videorolikimizda esa sarmoyasiz yangicha daromad topish to'g'risida gaplashamiz. Siz YouTube'dagi Ahrorbek kanalini tomosha qilmoqdasiz. Demak, yangi videorolikimizni boshlaymiz. Endi esa proyektimiz to'g'risida qisqacha ma'lumot berib o'taman. Ro'yxatdan o'tganimizdan so'ngra bizga 50 dollar daromad beriladi. Bu bergan daromad o'zi avtomatik tarzda daromad keltirishni boshlaydi va hamkorlik bo'limi orqali siz 1 dollar daromad topasiz. Endi esa qanday qilib ro'yxatdan o'tishimiz mumkinligi to'g'risidagi ma'lumotlarni ko'rsatib o'taman. Bu yerda siz VKontakt, Mail va shuningdek Google akkauntlar yordamida ro'yxatdan o'tishingiz mumkin va shuningdek o'zingiz login parol yaratgan holatda ro'yxatdan o'tish imkoniyati bor. Birinchi navbatda login biror bir nomni yozasiz, parol yaratamiz, parolni takrorlaymiz va mana bu tugmani tanlab ro'yxatdan o'tib olamiz va pastida boshqa proyekt to'g'risidagi ma'lumotlar ko'rsatib berilgan, qayerda joylashganligi va boshqa ma'lumotlarni ham o'zingiz kuzatib o'rganib borishingiz mumkin. Sayt manzili video ostida bo'ladi va shuningdek Telegram kanalimizga ham joylab qo'yaman, kirib ro'yxatdan o'tib foydalanishingiz mumkin. Endi esa keyingi bosqichlarni ko'rsatib o'taman. Proyektimiz nomi Tellerback deb nomlanadi. Ro'yxatdan o'tganimizdan so'ngra asosiy sahifa ko'rinishi shu tarzda ko'rsatib beriladi. Bu yerda sizni hisobingizda yig'layotgan daromadlarni ko'rsatib beradi va shuningdek bu yerda yig'iluvchi balans bo'limi ham joylashgan va shuningdek 24 soat ichida yig'ilgan daromad asosiy balansga qo'shiladi va shuningdek siz bu yerda boshqa bo'limlari ko'rsatib qo'yilgan, o'zini VKontakt va Telegram ijtimoiy tarmoqlarga obuna bo'ladigan bo'lsangiz qo'shimcha daromad beradi va mana bu joyda ko'rsatilgan daromad ko'tarilgandan so'ngra yig'ilish va ko'payish soni juda ham yuqori natijalarni ko'rsatib beradi va shuningdek bu yerda vash vklad bo'limi joylashgan, ya'ni siz ro'yxatdan o'tganligingiz uchun 50 dollar beriladi deb ta'kidlab o'tgan edik. Shu berilgan daromad o'z ish faoliyatini boshlaydi. Agarda har kuni o'zini faollashtirish rejimi ko'rsatib qo'yilgan, agarda pastida qizil tugma bo'ladigan bo'lsa, shuni bosib qo'ysangiz faollashadi va shu ko'rinishda o'z ish faoliyatini boshlaydi va shuningdek bu yerda bonusli programma bo'limi joylashgan. Shu bo'limdan foydalanadigan bo'lsak, yanada qo'shimcha imkoniyatlarni bizga taqdim etadi. Bu yerda o'zini bir qancha saytlar yoki guruhlarga obuna bo'ladigan bo'lsak, 1 dollar miqdordagi daromadni bizga taqdim etadi. Bu yerda juda ham ko'plab ijtimoiy tarmoqlar vazifalar bor edi. Ko'pini bajarganligimiz uchun hozirda oz vazifalar qolganligini ko'rsatib o'tmoqda. Barchasini bajaradigan bo'lsangiz, o'sha yig'iluvchi asosiy balansga qo'shiladi va daromad o'z ish faoliyatini boshlaydi. 30 dollar bo'lgandan so'ngra asosiy daromad keltirish funksiyasi ishga tushadi va daromadni chiqarib olish imkoniyatini ham bizga yaratib beradi. Bu yerda chiqarib olish minimal summasi shuncha mablag'ni tashkil etadi va shuningdek yuqorida hisobingizni to'ldirishingiz mumkin. VVST chiqarib olish va istoriya bo'limi orqali chiqarib olingan natijalarni ko'rishingiz mumkin va hamkorlik bo'limlari va boshqa bir qancha yuqorida bo'limlari ko'rsatib bo'lgan, o'qib tanishib chiqishingiz mumkin va shuningdek asosiy sahifada barcha qo'shimcha ma'lumotlar taqdim etiladi, o'qib tanishib chiqishimiz mumkin. Bu yerda vlajet bo'limi joylashgan, ya'ni investitsiya kiritib daromad topish to'g'risidagi ma'lumotlarni ko'rishimiz mumkin. Ya'ni depozit qo'yish summalari ko'rsatib berilgan, shuncha summa qo'yishingiz mumkin. Eng kam birinchi plan bo'yicha kuniga shuncha daromad keltiradi, 3 oy davomida sizga xizmat qiladi va kuniga shuncha daromad keltirib berishi to'g'risidagi ma'lumotlar ko'rsatib berilgan va boshqa qo'shimcha planlari ham mavjud va shuningdek agarda siz investitsiya kiritmoqchi bo'lsangiz o'sha planni tanlab o'tamiz va quyidagi oyni hosil bo'ladi. Bu yerda ma'lumotlarni ham ko'rsatib o'tmoqda. Qo'yish summasi va mana bu yerga summani kiritasiz va mana bu tugmani tanlaydigan bo'lsangiz investitsiya kiritilgan hisoblanadi va daromad keltirishni boshlaydi. Daromad 24 soat ichida asosiy balansga qo'shib beriladi va shuningdek bu yerda proyektni statistika ma'lumotini ham ko'rsatib o'tmoqchiman. Bu yerda hozir, ya'ni
Bugungi sanada ro'yxatdan o'tganlar soni ko'rsatib qo'yilgan. Bu yerda bir kunda shuncha odam ro'yxatdan o'tgan, shuncha daromad yukladi, ya'ni investitsiya kiritilgan bo'limlarni ko'rishimiz mumkin. Hozirda proyektda esa juda ham ko'plab insonlar ro'yxatdan o'tgan. 153738 kishi ro'yxatdan o'tganligini ko'rishimiz mumkin. Investitsiya kiritilgan va boshqa qo'shimcha ma'lumotlarni kuzatib borishimiz mumkin. Ishlagan daromadni yuqoridagi VVST tugmasini tanlab o'tamiz. Bu yerda chiqarib olishimiz mumkin bo'lgan bir qancha kashyoklar ko'rsatilgan. Qaysi biriga chiqarmoqchi bo'lsangiz, shu kashyokni tanlaymiz. Vibrat va bu yerga summani yozamiz, kashyok manzili va shuningdek VVST tugmasini tanlab ishlagan daromadimizni chiqarib olamiz. Demak, shu bo'limlardan foydalanib daromad topishimiz mumkin. Juda ham oddiy, ortiqcha vaqt sarflanmaydi, o'zi daromad keltirishda davom etadi va shuningdek hamkorlik bo'limlari bor. Bulardan ham foydalanishingizni tavsiya etib qolaman. Bu yerda hamkorlik adresingizni olib va boshqalarni jalb qilishingiz imkoniyati ko'rsatib berilgan. Proyekt orqali biz sarmoyali va shuningdek sarmoyasiz daromad topish imkoniyati bor. Ro'yxatdan o'tamiz va qo'shimcha bonusli programmalarini, vazifalarni bajarib yanada ko'proq daromad topish imkoniyati bizda mavjud. Proyekt hozirda 100% to'lab kelayotgan proyektlar qatoriga kiradi. Hozir siz to'g'ridan-to'g'ri natijani ko'rib kuzatishingiz mumkin. Va shuningdek siz eng yangi va eng so'nggi ma'lumotlarni eng birinchilardan bo'lib bizni Telegram kanalimizda kuzatib borishingiz mumkin. Videorolikimiz shundan iborat edi. Videorolikni boshqalarga ulashamiz. O'zimizni fikrlarimizni esa kommentariyada bo'lishamiz. Keyingi videoroliklargacha sog'omon bo'ling. Sizlar bilan Ahrorbek Ahrorbek kanalida bo'ldi.